Ijodbek Uz kanali. Bugungi videomizda Zitelni pullarni o'g'irlaymiz. Boskin Oyatbek Uz kanaliga, Oyatbek Uz kanali bilan Kichkintoy YT kanaliga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Ishga ketdik. Hozir sezdirmay boramiz. Anav iflos ey. What the fuck? What the haromi. Ko'rib qoldi-yu. Uyga berkinish kerak. Nima qilsam bo'larkan, uni pullarini qanday o'g'irlaymiz? Hozir meni pulim kam. Mana atiga mana shular xolos pullarim. Ammo нормальный. Menga bundan ham ko'p pul kerak va yap-yangi mashina olaman mashinamni sotib. Hozir men zo'r reja topdim. Uni o'ldiramiz. Qani, go. Yana politsiyaga bermasa bo'ldi. Ikkinchi qismida politsiyaga bersa, hech kim sezmasa kerak manimcha ikkinchi qismida. Qani, ketdik. Ha, Zitel, bu yoqqa kel. Yaxshimisan, tuzukmisan, yuribsanmi? Yangi qilichimni ko'rdingmi? Yaxshimi, tuzukmi? Uydagilar yaxshimi, oilang yaxshimi? Qarada. Hozir bir narsa ko'rsataman. 1 2 3. Bo'ldi, shu qiyinmi? Endi pullar dunyosini qarang. 1 2 3. Vau, bu pullarni hidini. Hammaga xayr, do'stlar, ikkinchi qismda ko'rishguncha. Do'stlar, Oyatbek Uz va Kichkintoy YT kanaliga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Iltimos, obuna bo'ling. 60 taga oz qoldik.